assalomu alaykum hurmatli suhbatdosh zemis ahmedovaman psixolog psixoterapevt va bugun siz uchun siz va sizning oilangiz loyihasida rashk va rashkning asorati degan mavzuda bir psixologik bilimlar bermoqchiman bílim. avvalo rashk nima rashk yaxshimi yomonmi degan savolga javob beramiz rashk yaxshi ham emas yomon ham emas u bor narsa yaxshiligi shundaki halol rashk bor va destruktiv deymiz psixologlar rashk bu harom rashk deyiladi ya'ni konstruktiv rashk bor va destruktiv rashk bor konstruktiv rashk ikkita insonni er xotin aka uka ota bola kabi o'rtoq va dugonalarni bir biriga yaqinlashtiruvchi qi. rashk qizg'anish bu haloldir mana hozir sizga oddiy test siz turmush o'rtog'izi rashk qilasizmi rashk qilmaslik dayuslik deyiladi dinimizda rashk qilsangiz qaysi darajada rashk qilasiz agar bu rashk mobaynida mana shu ta'siri oqibatida er va xotin muhabbati mehri bir birini tushunishi bir biriga bo'lgan ishonchi ko'paysa ko'z yosh to'kilmasa ayol yig'lamasa erkak g'azablanmasa rashkdan bu halol rashk harom destruktiv rashk er xotinni urushtirib qo'yadi ayolni yig'latadi erkakni g'azablantiradi oilani parokanda qiladi urushni boshi bo'ladi muammolarimiz tilini aytganda momolarimiz tili bilan aytganda ularni uh, shayton makr qilyapti deb qo'yardilar momolarimiz xuddi mana shunaqa demak rashk ikki xil bo'ladi rashk ikki xil bo'ladi birinchi rashk bu uh, sen meni yo'qotib qo'ysang nima bo'ladi degan rashk ya'ni inson o'zini kimgadir taalluqli ekanligini bilib u meni yo'qotib qo'ysa yomon bo'ladi boshqalar qo'liga tushsa yomon bo'ladi u faqat o'sha menga taalluqliligi uchun man rashk qilyapman ikkinchi rashq men uni yo'qotib qo'ysam nima bo'ladi men usiz qolsam uni birov o'g'irlab qo'ysa uni birov aldab qo'ysa u e, boshqa joyga ketib qolsa nima bo'ladi degan rashq birinchi rashq e, men uni yo'qotib qo'ysam nima bo'ladi degan e, rashq ya'ni men usiz qolsam uni birov e, makriga domiga ilitirib qo'ysa nima bo'ladi degan rashq bu e, boshqalarni qiynaydi xotin shunaqa o'ylayotgan bo'lsa erini qiynaydi qaynasini bolalarini qiynaydi jamiyatni qiynaydi qisqasi ikkinchi rashq esa u o'zini qiynaydi u mensiz qolsa nima bo'ladi deb ich ichidan ezilish bo'lib bu insonni o'zini va ikkinchi rashk ko'proq psixologik qiyinchilik olib keladi yig'lash yomon o'ylarga borish o'zidan ayb qidirish u meni yo'qotib qo'ysa qanday qiladi degan rashk umuman olganda rashqni inson yaratadi uni birinchi aqlida yaratadi albatta insonni birinchi o'ringa qo'ymayman hamma narsa e, yaratgandan va o'sha şey, e, yaratganni izni e, amri bilan bo'layotgan bu miyangizdagi fikrlar e, fikrlar ta'siri oqibatida keyin harakatlar hissiyotlar keyin harakatlar paydo bo'ladi rashk miyada ishonchsizlik tufayli payd ya'ni siz o'zizga ishonmasligingiz orqali mendan yaxshisi bormikin albatta mendan yaxshisi bor va men ulardan qo'rqib yashashim kerak e, degan ishonchsizlik oqibatida paydo rashk tuyg'usi juda judayam murakkab rashk bu xiyonatniga e, bir qadam qolish tuyg'usi ya'ni e, inson avvalo o'zini miyasida xiyonat e, u boshqasi e, bo'lishi mumkin degan e, savolni miyasida paydo qilish mana shu qadamni qo'yish bilan barobar chunki bu fikrdan keyin o'zini shunday tutadiki inson e, o'sha tahlika xavotir shunaqa bo'lishi mumkin imkoniyati shunaqa bor degan fikrlar paydo bo'ladi fikr paydo bo'lgan joyda hissiyot paydo bo'ladi hissiyot paydo bo'lgan joyda harakat paydo birinchi harakatni o'ziga ishonchsiz inson qo'yadi oilada kimni o'ziga ishonchi bo'lmasa o'sha birinchi miyasida qiladi u harakat qilib amalda qilmasligi mumkin ammo miyasida boshlab beradi va uni davom ettiradigan o'sha ishonchsizlik bildirilgan inson Ra, e, rashkka javob nima demoqchi bugun bir e, o'zingizni taftish qiling miyangizni taftish qiling sizni miyangizda qancha rashk va e, o'sha halol rashqni sizni e, oilangiz e, farzandlariz ahli ayol turmush o'rtoq mehr tuyg'usi tuyg'usini beradigan rashqni qoldiring undan ortig'ini e, xuddi axlat qusiga tashlab yubor mana shuni o'zi ham ibodatni bir ko'rinishi zebinso opa bo'lsachi haqiqatdan telefondan topi olsamchi haqiqatdan shunaqa voqea bo'layotgan siz yaxshi gumonda bo'ling o'sha munosabatlar ham yaxshilikka xizmat qiladi ya'ni sizni oilangizni sizni niyatlaringizni qo'llab quvvatlashga xizmat qiladi va oxiri yaxshilik bilan agar siz bundan yomonlik topa ebi opa haqiqatdan man dalilim bor deyotgan bo'lsangiz ham o'zigizga ishonch bo'lsa ya'ni albatta bu bir sinov va bu albatta o'tib ketadi degan yaxshi niyatlar yaxshi sinovlarda bo'lgan bo'lsangiz yaxshi niyatlar va yaxshi gumonlarda bo'lgan bo'lsangiz albatta sizning nikohingizni sizning oilangizni sizning mana shu ishonch tuyg'uingizni bironta boshqa oilangizga kirib kelayotgan mushtlar yengi oldi bugungi mavzu qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman bu juda katta mavzu bunga alohida treninglarim bor a, bu sizga berayotgan ma'lumotlar mening quyidagi kitoblarimda bor a, ya'ni men ajramayman faqat ajrama oila diplomatiyasi oila brendi degan kitoblarimni ichida de bor mana sizlarga aytib bergan rashkdan qanday qutulish degan darslarim bor shu kitoblarni ichida va alohida sizlar uchun er va xotin farzand va tarbiya o'smir tarbiyasi o'smirlarni hayotga tayyorlash va kasb tanlash uchun alohida sizlar onlayn darslar qilish niyatim bor buning uchun mening telefon raqamimga telegram kanali orqali o'z fikringizni va qatnashish istagigiz bo'lsa o'sha haqida yozib yuoring ilm shunaqa dargohki ilm orqali dunyo rivojlanadi ilm orqali biznes va siz rivojlanishingiz orqali sizning hayotdagi o'rningiz baxtingiz rivoji albatta siz uchun mana shu ma'ruzani qilayotin eng yaxshi duolarga duokashigiz psixolog